Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan, buni ham Imom Buxoriy rahimahulloh o'zlarining kitoblarida keltiradi. Bani Isroildan bo'lgan bir inson ikkinchi bir insondan 1000 dinar qarz so'radi. Menga qarz berib turing, mana shu qarzingizdan foydalanib men bir tijorat qilib kelsam, so'ngra men sizga qarzimni qaytaraman dedi. Mana hozir mana shu masalani boshlasangiz, hamma qarz olgan, qarz bergan odamlar o'ylanyapti. Bizi zamonimizga kelib hammamiz yo qarzimiz bor yo kimidir bizdan qarzi bor. Shunda uni sheriga aytdiki, mayli men sizga 1000 dinar qarz berib turaman, menga bir guvoh olib keling dedi. Qoli itini bi shahid, guvoh olib keling dedi. Qola va kafa billahi shahidan, Alloh taolaning guvohligi yetmaydim dedi. Mayli, Alloh taolaning guvohligi yetadi. Qola itini bi domin au kafil, yoki bir kafolatchi olib keling dedi. Dunyodan siz o'tib ketsangiz, o'sha odam to'lab berishlik uchun kafolatchi olib keling dedi. Qola va kafa billahi vakilan, Alloh taolaning vakolati yetadi dedi. Qancha muddatga qarz olasiz dedi? 3 oyda qarzingizni qaytaraman mana bu yerda. Ikkalasi kunini belgiladi, joyini belgiladi. Haligi odam 1000 dinar pulini olib ketdi. Bu hadisni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytib beryapti bizga. Pulini olib ketgandan keyin dengizda narigi tarafiga o'tib tijorat qildi, tijoratidan foyda qildi. So'ngra qarz qaytarib beriladigan kuni dengizni bo'yiga kelsa, kema yo'q ekan. Qarz berilish kerak bo'lgan odam dengizning narigi tarafida. Kema ham yo'q va bu 1000 dinar pulni tayyorlab turibdi, o'tayin desa iloji yo'q. Haligi odam o'ylandi, qanday qilsammikin deb fikr yuritdi-da, "Ey Robbim," dedi, "seni yaningda men nima degan odam bo'ldim," dedi. "Biror bir insonni guvoh qilib qo'ysam ham mayli edi. Seni o'zingni guvoh qilib qo'yganman u. Nima degan odam bo'ldi," dedi. Alloh taoloning huzuridagi omonatdan qo'rqyapti. Mana birodarlar, Alloh taoloning yanidagi omonatdan juda ehtiyot bo'lish kerak. Bandasi ko'rmaydi, bilmaydi, hisob kitob qila olmaydi ba'zi paytda. Lekin Alloh taolo doim ko'rib turadi. Tashqi ko'rinishingiz ham, hatto ya'lamu xoinatal a'yun, ko'zni qiridagi va ma tuhfis sudur, qalbni ichidagisini ham Alloh taolo bilib turadi, deyapti. Nima qilaman Robbim, bugun aytilgan kunidi-yu, bermasam bo'lmaydi dedi. O'sha joyda bir taxta turganda taxtani olib ichini ochdi, deya payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisda 1000 dinarni soladi va bir qog'ozga yozadi, men falonchi mana bu odamdan 1000 dinarni olib shu bugun qaytaraman dedim, imkoniyatim bo'lmayapti, men baro'ati zimma deydi, o'zimni bo'ynimdagi omonatimdan qutulishlik uchun, Alloh taologa bergan ahdimdan qutulishlik uchun mana shu pulni dengizga otaman deb dengizga tashlaydi. Narigi odam o'sha kuni peshinda chiqadi, asrda chiqadi. Solih odamida, yaxshi odamida nima sababdan kelmayapti ekin? Ha, bir imkoniyati bo'lmabdi shekilli, deydi-da uyga qaytib kirib ketmoqchi bo'lib, oyog'ini ostida bir yog'ochni ko'radi dengizning huzurida. Dengiz uni tashqariga chiqarib qo'yibdi. Shoyatki o'tin qilib ishlatsam deb olib ketib, uyida boyagi yog'ochni ochsa, ichida 1000 dinar pul turibdi. Va qog'ozda yozib turibdi. Alhamdulillah. Allohga hamdar bo'lsin. Meni sherigim Alloh taoloning huzurida ham, meni huzurimda ham yuzi yorug' ekan deb 1000 dinarni oldi. 2-3 kun vaqt o'tgandan keyin narigi odam kema topilib, yo'lovchilar yuradigan kema bo'lganda yana 1000 dinar pulni oladi-da, qarzimni ado qilishligim uchun ketdim deb kemaga kelib, boyagi odamni huzuriga kelib uzr so'raydi. Ey falonchi, men sizdan 1000 dinar olgan edim, falonchi kuni qaytaraman deb va'da beruvdim, va'damni ustidan chiqa olmadim. Mana bugun sizga shu pulni qaytargani keldim, kema topolmay qoldim dedi. Siz dedi, mabodo 1000 dinarni dengizga tashlamadingizmi dedi. Yo'q, men sizga aytayapman, u birinchi kemaga chiqib keldim dedi. Siz tarafdan kelgan bo'lsa kerak, yog'ochni ichida qog'oz bilan menga 1000 dinar pul keldi. Vaqad addallohu ank,
Allah Teala sizin namınızdan menge 1000 dinarını yetkizdi. Mana bu 1000 dinar menge kerakmas dedi. İkkalasi ham tushunib yetdiki, o'sha birinchi jo'natilgan, yuborilgan 1000 dinar pul bu adamın qo'liga yetib keldi. Bu nimani bildiradi desa, omonatgo'yligini, Alloh subhanahu va taoloning yanada insonning yuzini yorug'ligini bildiradi. Nargi odamni o'rnida bo'lganimizda ba'zilarimiz ha, dengizdan 1000 dinar kelib qopti, bu cho'kib ketdi deb o'ylayapti ekan, bunisini ham olib qo'ysam kerak deb bemalol olib qo'yishligi mumkin edi. Bu odamni o'rnida bo'lganimizda men 1000 dinarni Alloh taolaning huzurida yuzim yorug' bo'ldi, berib nima qilaman deyishlik mumkin edi. Ikkalasi ham Alloh subhanahu va taolodan qo'rqdi. Hadisda aytadiki, sahobalar ixtilof qilib qolishadi ekan, talashib qaysi birini taqvosi kuchliroq, 1000 dinarni dengizga Allohga tavakkal qilib otganimi yoki ikkinchi marta yana 1000 dinar olib kelgandan keyin yo'q, men sizdan 1000 dinarni oldim, mana shuni o'zi kifoya deganimi? Alloh taoloni eslayapti ikkalasi ham. Alloh taoloni zikri degani doim Alloh taolo meni kuzatib turibdi, Alloh subhanahu va taolo meni holimdan xabardor bo'lib turibdi degan narsa, eng kattasi mana shu yerda.